Ayni daqiqalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida innovatsion rivojlanish vazirligining brifingi boshlanyapti. Hozir uni jonli efirda namoyish qilamiz. Assalomu alaykum. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan 2021-2022 yillar davomida axborot kommunikatsion texnologiyalar sohasida jami hisobda 19 milliard so'mlik 24 ta startap loyiha moliyalashtirishga tavsiya qilingan. Ushbu ko'rsatkich vazirlik tomonidan umumiy qo'llab-quvvatlangan startap loyihalarining 20%ini tashkil etadi. Ularning tarkibida axborot texnologiyalar ta'limi, innovatsion va yuqori texnologiyalarga hamda IT mahsulotlar ishlab chiqarishga qaratilgan loyihalar mavjud. Hozirgi kunda mavjud loyihalarning qariyb barchasi muvaffaqiyatli faoliyat olib bormoqda. Vazirlik AKT sohasidagi startap loyihalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, faoliyatni rivojlantirishda hamda iste'molchilarga samarali xizmat ko'rsatishda yaqindan yordam berishda davom etmoqda. Xususan, hozirda ochiq ma'lumotlardan foydalangan holda texnologik yechimlarni ishlab chiqish bo'yicha har yili o'tkaziladigan Urban Tech O'zbekiston hakaton tanloviga arizalar qabul qilinmoqda. Tanlovning umumiy mukofot jamg'armasi 200 million so'mni tashkil etadi va har bir yo'nalish g'olib jamoalariga 50 million so'mdan pul mukofotlari topshiriladi. Mazkur tanlovda 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan innovatsion yechimlarni taklif qilishga tayyor bo'lgan har qanday kasb va yo'nalishdagi mutaxassislar jamoa bo'lib ishtirok etishlari mumkin. Hakatonga arizalar joriy yilning 10-oktabriga qadar qabul qilinadi. Jamoa a'zolari soni kamida 2 nafar, ko'pi bilan 40 kishidan iborat bo'lishi kerak. Tanlovga aqlli shahar va shaharsozlik, ijtimoiy hayot va texnologiyalar, elektron tijorat va elektron savdo maydonlari, tibbiyot axborot texnologiyalari yo'nalishlaridan biri bo'yicha arizalar topshirish talab etiladi. Musobaqa tashkilotchilari to'g'risidagi ma'lumotlar, musobaqa qoidalari va shartlari, ro'yxatdan o'tish shartlari, musobaqada qatnashish uchun ariza berish to'g'risidagi barcha ma'lumotlar musobaqa rasmiy veb-sayti urbantech.uz ga joylashtiriladi. Aziz yurtdoshlar, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilinayotgan tanlovlarda faol ishtirok eting va mamlakatimiz taraqqiyotiga o'z hissangizni qo'shing. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz Innovatsion rivojlanish vazirligi brifingini jonli efirda tomosha qildingiz.